Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan ukam ikkovimiz video olamiz. Daraja, ya'ni opit oshgan sari jon ko'payib boradi degan videoni olamiz. Uka salomlash. Heyo Ritpak obunachilari, men Ritpak ukasiman. Obuna go. Qanunda rivojlanish boshlandi. Go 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 go. Go go go. Daraja 5 bo'lguncha qilamiz. Keyin PvP uyushtirib beramiz uka. Challenge. Men seni kallangni jo'radirman. Kimdir kiryaptimi? Yo'q. Nur. Nima deydi? Nur join to the game deydi. Men seni kallangni jo'raman degan. Noch kirgan bo'lsa. Bizga sidana tanlab ketsa. Mana men yasamni qara. Bersa yasam, yasab o'tma. Bitta bitta uraman, urib qolasan-da, qara. Kim bu uka iltimos, normal bo'lay, uka, ey. Bitta urdim keldi, bo'ldi, urdim. Kim bu bo'lmay, ey. Tosh qazim, kim bu? To'yizan uka. Hali bir og'iz bilan qilingizni qildim deydi-ku, nima edi? Bir og'iz o'ldiring deydi, o'ldirdim deydi. Ey, tosh qazga, tosh, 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 rivojlanish, rivojlanish. Tez, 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 tez. Go, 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 go. Tezroq. Billa. Rivojlanish tezroq bo'lishi kerak. Tez, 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 tez. Yuzdan chiqib ketyapti. Yarim jon. Давай, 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 давай. Go, go, go. Olmay, olmay deydi. Aytguncha men senga qarshi edim, ha? Demak, men tepaga chiqdim, bo'pti, qoch, sen nariyoqqa qochaver. Eng yaxshi yo'l o'ldirish. Bir taqdir. Chiqmadim qolmadi seni. Billa. Bo'pti, uka. Bir taqdir ketdim. Nimaga? Opit to'playman. Seni ham birinchi o'lishim kerak. Bo'ladi, men ham 5 kuncha bana qilish kerak. Men atayin opitni kechroq to'playman-da. Temir buyumlar olib, Men olmayman. ketaman-da. Keyin 5 darajaga chiqaman-da, sen o'lib telaman. Dirillama. O'zim uchun men dirillaman. Oh, what the heck? Senga mana yozim ko'rinyapti. Gapirib qo'yaymi? Kiyma, uka jim bo'lib o'tir. U hamma o'zimcha edi, xolos. Oldimga kiyma. Nimaga? Teleportim qo'y. Nimaga? Hamma o'z kuchiga. Nimaga? Aytaman. Cho'p yasaymiz va Doy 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 doy. O'q tushadi ko'mirdan. Ko'mirdan o'q tushsin hamma o'ladi. Endi aytib qo'ydim-da, просто takka. Просто takka. Birinchi level go. Jonim bitta bo'ldi. O'lib qolish mumkin emas, a? Sen o'xshagan qichimalar o'ldirmasa? Yo'q, yo'q, o'lib qolish mumkin qarang. Yarim to'dan yarimta. Hattoki artefaktlar ham o'lib qolgan. Bir marta bo'lsa ham. Короче, mana shu yerga musorni tayyorlab beraman. Kim artefakt tanimasa, artefakt hozirdagi YouTube'dagi. Hozirdagi YouTube'dagi ona tili. Vau, ona tili yangi so'zlar. Yangi so'zlar. Daftarlarga yozib qo'yinglar. Hozirda hozirdagi yangi. Hozirdagi hozirdagi. Voy, voy, qichima yo'qol. Hozirda YouTube'dagi eng hozirdagi YouTube'dagi. Hozirda eng YouTube'dagi eng Minecraft'er eng obunachi ko'p bachcha. Bachcha. Ibi bacham degan. Yomon sen bachchani qichimalang qolmadi. O'zing shunday. Ey, yaqala, yo'q. O'zing doim men g'ordaman. Kallangni oyog'im seni. Jonim ikkita bo'ldi. Men yutqizib qo'ysam chalamanglar, ey. Men o'ynash bilmayman, ukam mendan zo'r o'ynaydi. Ukam chunki iPhone 15 Pro Max o'ynayapti. Men iPhone 14 Pro Max o'ynayapman. Ye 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 ye. Uch bo'ldi. Nima uch bo'ldi? O'pdim. Jonim 3 ta bo'ldi. Bular o'zimizdan darajada daraja. Daraja. Opit demak. Ruslar Rossiyaga borib yashadi. Men o'zbekning rus bachchasiman. Kallangda bormi? Kallang bilan kallangda bor bilan kallang birlashganmi? Ikkoyam bo'lmagan. Nima bo'lmagan? Hech narsa bo'lmagan. Nimaga? Chunki sen qichimasan. Aytsam bo'lmaymi aka? Tagimda suv bor deb. U birinchi darajaga olgan holi. O neger, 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 neger birinchi darajaga chiqyapti. Uy, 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 4-daraja, 4-daraja oldi. Ana 4-daraja. 4-daraja, 4-daraja. Go, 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 go. Menda qandaydir qichima ko'rdim. Короче, ko'mirdan yig'maymiz, ko'mir zerikarli o'tyapti. Ko'mirda. O'shaning uchun toshlardan ekstremalniy qilib yig'amiz. Yo'qali, ikkinchi marta o'lib qoldim. Yo'qali. Bir marta sen o'ldirding aldaqchi. Yo'q, toshboq, men qayerda edim? Zombilar men ularga emas, meni o'ldirdi. Temir yurdi. Omadim cheksiz. Ikkovimiz bitta narsa o'ylaymiz. Ikkovimiz og'ay emasmizmi? Kallangda ishim. Kallangda ishim. Tushundingmi? Tushunmadim. Nimaga? Nimaga? Qanday nimaga? Bilmasam. Teshik zinaga dedi. Oh, sakrayman. Yo'q, блядь, sal qoldi. Suvga sakradim. Suzamiz. Suzamiz. Suzaverasan. Suzaverasan deydi. Oxirida seni kim kuttiradi? Bilmasam. Redfak kuttiradi. Redfak kim u? O'zini tanimaydigandan o'zini topib jubarib qo'yamiz. Shuncha paytdan beri meni kanalimga ukam video qo'yib keladi desam, ishonmanglar. Chunki men seni aldayman. Chunki mana bu itlarga o'xshab men itlarga aldayman, qoch qichaman. Uy, boshqa hayotga o'xshab bugun mana kamim yozilmay qolganmisa, nima qilardik? O'ldirardim. Kimni? Bilmasam. Rosa tepada. Ana qichamatlar kelyapti. Seni shu itlarga qichiladimi? Butun rum 1.5 ta jonimni shu jipda uchiradi kosmosga. Dada deb hech bo'lyapti. Yaqinda janozamizni o'qiladikmi o'xshaydi. Janozam hali o'qilmaydi. Ko'rdik, kechishmasdan 2 marta o'lib ketdi. Tentakka o'xshab. Nechta darajang? 4 bo'ldimi? Uyi. Allah ya Allah, yapanda 5 bo'lib qolsang keyin sensin jim ketay. What the fuck? Hali menda bitta jon. Bitta? Qayta yashash, o'tir, o'tir. Menda taktika bor, taktika. Taktikani aytdimi? Kuchugim ya. Kuchuk qanday, it qanday? Kuchuk shunday, it shunday. Modda xayol. Kuchukni tanimaganlar siqilsin. Siqilmadim. Lekin baribir siqilsin. Chunki kuchuk bu kuchuk. Oliy zot. Kuchuk bu kuchuk. Va nihoyat ukamning birinchi marta qichimaliga qo'zg'amayapti. Vau, vau, men yaratman. Uyat degan narsa yo'q senda. Qiz bolada abo hayo degan narsalar bo'lishi kerak. Hozir kim qiz bolani ko'rsatam ko'zini. What the fuck? Oxsigina. 20 ming yil qolgan toshlarim. Wow, redlarning qalasini topdim. Yo'q. Yapti boshpat. Seni omading bilan lotereya olamiz. Yaqindami? Yo'q, qulayapti, qoch. Qoch, qoch, qoch. Otamni ko'rsat. Otam menga spam qo'yib qo'ymasam har bir narsa bo'lib qolaman. Бля. Ko'zim otamni ko'rsatadi. Oh. Ye, ye, ye. Ye, ye, kim edi bu? Kim edi bu? Bu sening dadang edi. Chunki men sening dadangman. Ukasi ancha paytdan beri men sendan bitta narsani yashirib kelayotgandim. Sen meni qizimsan. Men sening dadangman. Dada deb olaman. Dada deyishdi-ku. Momo ham deyman. Momo deydiganmi? Lekin mama dedingiz-da. Lekin mama deding. Nimaga? Men sendan xafa bo'layodurman. Bo'layodursan? Bo'layodurman. Bo'layodur bo'lsang bo'layodur. Bu creeper o'ldirish hujumi deyilib ataladi. O'lma, o'lma. Yo'qol. Oh, ana. Bo'tirmanglar. Creeper o'ldirolmay faqatgina. Qichima ekan. Bitta meni ham o'ldiraman. Urdim. Obdi shu jonim 5 ta bo'ldi. Bo'ldi, tugat. Creeper bor, nima qilay? O'ldirib ketadi hozir. To'xtat banani. Nimani? Vijvaniyani. Vijvaniya? Oh, ona tili. Sen o'zing 5 bo'ldi, jonim 5 ta bo'ldi. Oh. Obdimi emas. Bu to'xtat banani. Mayli. Kuttir meni. Endi men rejam ish bera boshlayapti. Normal uka. Vaqt cho'zma. He, he. 10 minut bo'lib ketibdi. 11 minut, 11 minut. 11 minutda 5-daraja qilaman yotibsan, o'tirmang. Men o'zim shunday qilyapman-da. Normal uka, vaqt cho'zma. Vaqt cho'zilmaydi. Biz vaqt cho'zamiz. Sen shu aqlli gaplang. Ora-tora kallang ishlab ketadi-ya. İyi sen de. Zidane. Ye. Kartochka berdi. Faqat aynigani. Bo'g'il o'laman shunda. Pastga tushmasam. Ichim qisilib ketyapti. Uka bo'lay, to'xtat. Men pastga tushaman deb nega tusholmayapman? O'laman. Qanday to'xtataman? Uka. Qara. Nima? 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 Obsidianmi? No. Olti. Sen ham oltita qilib ber, но pechkadan olib tushib olti bo'lib ketdi-da. Sadaqa bilan. Sadaqa. Obsidian topdingmi? Obsidian qo'yding va nasi tentak. Qo'yding va nasi. Obsidian qaytib olishim mumkin. Bilaman, portaldan chiqishi mumkin-ku. Yo'q, bila o'ldim. Menimcha. Ye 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 ye. Kim edi bu? So'ginmagin sen qiz bola. Bohayo bo'lish kerak qiz bolada. Yo'q, bila. Yana so'ginadi. Qurting bormi? Spam point qo'yibdi. Spam point. Deb o'lib qolish mumkinmi? Mumkin. Haliyam bo'lmangmi? Bulut, mancha ko'p o'ynari. Haliyam bo'lmangmi? Yo'q. Endi pastga tushdim. Bir iq billa. Iq, ona tili. Menga spam point qo'yib, umuman tezda qilib bo'lmayapti. Chatga chopib o'lib qolyapman, lekin o'lib. Uy, redlar hujum qildi menga, qoch. Otamni ursa qo'ydi. 28 marta o'ldimmi? Hozir men ham o'laman. Va sen tentak teleport qo'ygan joyingga bor. Ih billa, ih ih ih. Ih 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 ih. O'rda o'lma, o'lma. Borjab qo'yib o'tiraman. Молодец, creeper. Rahmat. Tovuq yedi. Ona jonimga rahmat. Jonim, onam ikkita bo'ldi. Voy voy, yordam beraman senga uka. Yordam berma, yo'qol, yo'qol. Darajang oshib ketadi darajang. Nima qilay? Meni ham o'ldiryapti. Tirilma, tirilma, tirilma. Tirilma. Mayli. Darajang oshib ketadi. Ozroq temir yig'ib turaman. Jambu o'tir. Mayli, oddiy yuribman-ku. Temir bor ekan. Uldan tirilma, uldan. Uy, qichima. Shuni hozir o'ldiraman aytdim-ku. Mendan battar qichim odam yo'q. Hali ham turibsan. Necha bo'ldi? Oxiri tepadan paydo qoldi. Bo'pti bolalar, video tugadi shu yerda. Like bosinglar.